Aniqlik, tezkorlik va yuqori sifat bu jihatlar yangi Swiss Lab klinik diagnostik laboratoriyasining faoliyatiga eng aniq va yorqin ta'rif bo'la oladi. Я хочу поблагодарить Hakimiyat за ихнюю поддержку, as well as the support of the chamber. Joriy yilning 14-yanvar kuni Swiss Lab O'zbek-Shvetsariya qo'shma korxonasi va O'zbekiston Respublikasi innovatsion sog'liqni saqlash milliy palatasi o'rtasida imzolangan o'zaro hamkorlik to'g'risidagi memorandum ushbu laboratoriya ochilishiga asos sifatida xizmat qildi. Imzolangan memorandum natijasi o'laroq xalqaro standartlarga javob beruvchi mutlaqo innovatsion laboratoriya o'z faoliyatini boshladi. Инновационные лаборатории, которые делают... Ушбу инновационные лаборатории, да, озге хос тахлиллары отказылып, уларнинг колама, файдаланадыган реагентлары, жахон стандартларыга жооп берады. Диагностиканы юқора дарежеде отказышты, мужазларге кенг имконетлар берады. Біз, яни Милли Палат үчін хам, бізге мурожаат кылуучи бемарлар үчін хам, бундай хизматлардан файдалана алышы жуда мухим. Muassasaning ochilish marosimida ishtirok etgan Toshkent shahar hokimi o'rinbosari Sharof Rahmonov aholi uchun sifatli va hamyonbop laboratoriya tashqi xizmatlarini ko'rsatishga mo'ljallangan mana bunday yangi jihozlangan binoning foydalanishga topshirilishi muvaffaqiyatli hamkorlikning yana bir tasdig'idir. Bu safar O'zbekiston-Shvetsariya hamkorligi o'z natijasini berdi deya fikr bildirdi. Швейцарская компания, которая... Оз кучи, оз инвестициялары билан ушбу лойхага асос солган Швейцария компаниясы биз учун ишончли ҳамкорга айланди. Ва ҳозирги кунда бу лойханинг бошланиши эмас, балки муваффақиятли давомидир. Swiss Lab'ning bu yo'nalishdagi muassasalardan farqi tahlillarning aksariyatini eng qisqa vaqt ichida, ya'ni 2 soat oralig'ida tayyorlab bera oladi. O'z faoliyatini ochiq laboratoriya shaklida olib boradi. Unda mijozlar tadqiqotlar o'tkazilish jarayonini biomaterial olingan vaqtdan boshlab natijalar tayyor bo'lgunga qadar kuzata oladilar. Birinchi bosqichda ushbu xizmatlar butun Toshkent bo'ylab ko'rsatiladi, keyin tarmoqlarni butun mamlakat bo'ylab kengaytirish rejalashtirilgan. Poytaxtimiz hayotiga oid yangiliklarni biz bilan kuzatib boring.